O'zbekistonda taniqli huquq faoli va jurnalist Malohat Eshonqulova 30 yildan beri hal bo'lmay kelayotgan masalasi 3 daqiqada hal bo'lganligini ma'lum qilgan. Malohat Eshonqulova 30 yildan beri Toshkent shahriga propiska qo'ya olmasdan sarson bo'lganligini aytadi. Bundan tashqari, jurnalistning qizi Zarnigor Alimbekova tashqariga chiqish huquqini, xorijga chiqish huquqini beruvchi avir ololmay kelayotganida Malohat Eshonqulova buning uchun ham Ichki ishlar vazirligi bilan sudlashgan va hatto ish Oliy sudgacha ham borgan. Biz Malohat Eshonqulova bilan bog'lanib, bu jarayon qanday bo'lganligi haqida so'radik. Malohat opa, shanba kuni uyda o'tirgandim, kutilmaganda qo'ng'iroq bo'ldi. Menga aytdi, siz Eshonqulovamisiz? Ha. Siz o'sha O'zbekiston Respublikasi prezidentini virtual qabulxonasiga murojaat qilganmisiz? Pasportingizni doimiy ro'yxatga qo'yish va qizingizni xorijga chiqish vizasini ololmayotganligi xususida. Ha. Agar sizga malol kelmasa, kelib keta olasizmi? Deyishdi. Albatta, dedim. Va zudlik bilan yetib bordim. Bu yerda meni 40 yoshlardagi bir erkak kishi kutib oldi va o'zi nima bo'lgandi deb so'radim. Men aytdim, tarixi nihoyatda uzun. Qayerga doimiy ro'yxatga qo'ymoqchisiz? Samarqandga. Nima uchun Toshkentga emas? Chunki Toshkentga qo'yishimga o'sha doimiy Toshkent shahriga doimiy propiska qilish to'g'risidagi qonun izn bermaskan, desam qo'yadigan joyingiz bormi? Dedilar. Ha, dedim. Unda bo'ldi, masalangiz hal. Yana nima muammo? Dedilar. Men aytdim, mana qizimning muammosi. Ololmayapti 5 yildan beri mening faoliyatim uchun doimiy o'sha xorijga chiqish ruxsatnomasini ololmay sudlashib yuribmiz Oliy sudda, desam qizingiz biron joyga chiqqanmi deb so'radilar. Men aytdim, yo'q, hech joyga chiqmagan, desam bo'ldi, bu masala ham hal bo'ladi. Yana qanday muammolar bor bizga, dedi. Men aytdim, hech qanaqa muammo yo'q. Keyin savolni boshqachalaroq qo'ydi, bizga nima xizmat? Sizga hech qanaqa xizmat yo'q, rahmat, dedim. Ya'ni siz virtual qabulxonadan chiqqaningizdan keyin o'sha kunda hal bo'ldimi? Qolgan muammolar qanday hal bo'ldi? Qolgan muammolar ham o'sha payti boring, xohlasangiz hozir boring Chilonzor tuman o'sha migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limiga va hujjatlarni taqdim qilib, agar kuyovingiz uyiga sizni doimiy ro'yxatga qo'yishga qarshi bo'lmasa, o'sha doimiy ro'yxatga qo'yishingiz mumkin, dedilar. Men o'sha zahotiyoq yetib bordim, tegishli hujjatlarni taqdim qildim. Menga hech qanaqa ortiqcha savol berilmadi va o'sha ma'lum daqiqalarni ichida meni Toshkent shahriga doimiy ro'yxatdan o'tishim hal bo'ldi. Xuddi shuningdek, qizimni ham xorijga chiqish stikeri urilishi pasportini orqasiga. Meni doimiy ro'yxatdan o'tishim Toshkent shahriga qanchalik yashin tezligida sodir bo'lgan bo'lsa, qizimni xorijga chiqish vizasi ham xuddi mana shunday tezlik bilan hal bo'ldi. Malohat opa, mana 30 yildan beri propiska ololmaganligingizni aytyapsiz va qizingiz ham Oliy sudgacha mana shunday kurashgan. Bularning bir kunda hal bo'lishi nimaning alomati sifatida ko'ryapsiz? Bilasizmi nima? Agar bu yurtimizda chindan ham o'zgarishlar bo'layotganligining bir alomati deb bilgim kelyapti buni. Bilasizmi nima? Vaholanki, men uchun bu voqealar mutlaqo boshqacha yakun topishi ham mumkin edi. Nima uchun aynan hozirga kelib bu narsa hal bo'lyapti? Aynan hozirga kelib. Hamma narsani ham menimcha yaratgan tomonidan o'zini belgilab qo'ygan vaqt soati bo'lsa kerak. Nima uchunligi men uchun ham sirligicha qolmoqda. Men buni nima uchunligini bilishni istardim va bilishga qiziqardim. Ammo kimning ko'nglida qanday o'y borligini rostini aytsam, odamzod bilishga ojiz. Malohat opa, lekin minglab odamlar sizdagi o'xshagan muammolar bilan virtual qabulxonaga murojaat qilyapti, lekin ularning ko'pchiligining, aksariyatining ishi hal bo'lmayapti, odamlar xavfsalasi pir bo'lyapti. Nima uchun aynan sizning ishingiz hal bo'ldi? Bu sizni biroz shubhaga solmadimi? Buning bitta sababi, men o'ylaymanki, mening ovozim shaxsan prezidentga yetib bordi degan bir xayoldaman. Bu mening fikrim. Nima uchun bu kabi ishlar prezidentga yoki prezident apparatiga yetib borgandan keyingina hal bo'lyapti odamlarda? Ya'ni nima uchun tizim ishlamayapti deb o'ylaysiz? Nimagaki hali bilasizmi, 27 yil davomida qotib qolgan bu hukumatni tizimi yangi fikrlovchi kadrlarga muhtoj. Tushunyapsizmi? Bitta odam, masalan, hukumatni bir insonning gavdasi deb faraz qiladigan bo'lsak,
masalan, har kimni o'zini funksiyasi bor. O'sha funksiyalar, u qo'l bo'ladimi, ko'zmi, quloqmi, oyoqmi, tilmi, kiprikmi, ko'zmi, mijjami o'zini funksiyasini bajarmayapti. Chunki ular qotib qolgan. Ular yangilanishga va yangi kadrlarga muhtoj. Malohat opa, siz O'zbekistondagi eng murosasiz jurnalistlardan va shuningdek huquq himoyachilaridan birisiz. Va aynan sizning ishingiz, 30 yillik ishingiz hal bo'lishi ikki xil hozir taxmin o'rtaga chiqyapti. Ya'ni nima uchun hal bo'ldi? Bu bilan Malohat Eshonqulova endi boshqa huquq himoyachiligi bilan shug'ullanmasin, mana shu berilgan imkoniyatga shukr qilib yashasin degan bir taxmin o'rtaga chiqyapti. Va ikkinchi taxmin shunday deyilyaptiki, Malohat Eshonqulova bundan keyin bemalol huquq himoyachiligi bilan shug'ullansin va o'zining muammolari bilan nima deydi, o'ralashib qolmasin, bemalol o'zining ishini qilsin degan bir signal ham bo'lishi mumkin deyilyapti. Ya'ni sizningcha bu nimani anglatadi? Faqat shuni taxmin qilishim mumkin, bu unisi ham bo'lishi mumkin, bunisi ham bo'lishi mumkin. Mana kuni kecha menga o'zimiz hurmat qilayotgan bir akalardan biri yozibdilarki, Ishonqulova, buni siz O'zbekiston Respublikasi prezidentini sizga ko'rsatgan marhamati deb bilmang. Buni xalqaro tashkilotlarining bosimi ostida qilishga majbur bo'lgan holat deb tushuning deb yozibdilar-da. Shuning uchun men aytmoqchimanki, agar bilasizmi, agar hozir buni shunday deb tushunadigan bo'lsam, agar buni sizga izohlab beradigan bo'lsam, bu cho'zilib ketadi. Nima bo'lganda ham men menga ko'rsatilgan mana shu yordamni, menga qilingan marhamat deb, menga ko'rsatilgan va menga berilgan navbatdagi imkon deb, menga berilgan juda katta bitta sinov deb qabul qildim. Va bu nafaqat menga, o'sha O'zbekistonning yangi hukumati, barcha fuqarolik jamiyatini vakillariga, huquqbonlarga do'stlik qo'lini cho'zganligining bir belgisi, yon berganligining qaysidir ma'noda bir ijobiy belgisi deb bildim.